Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yangi vodiyda aziz obunachilar, bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar, musofirdagi birodarlar, chorvashqonlar, mana bunday boqma buqashqonlar. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani yana arzonchilar va optimchilar qishlog'i Saroy qishlog'ida ukamiz Usmonjonni mini mol fermaga yetib kelgan. Bu yerda sotiladigan ozgina sozgina, puli arzon serxaridor. "Kambag'alni bo'y qilur, cho'ntak to'ldir" degan shior ostida, Xudo xohlasa, Usmonjon ukamizdan keldik. Bu yerda mana ko'ryapsizlar, mollar sifati yaxshi. Yemoq, ichmog'i, sog'lik, salomatligi, narxlari, dastlabki xizmatlarini endi to'liq ma'lumot Usmonjon ukamizdan olamiz. Bugungi sanamiz 12 yanvar, hafta kuniga. Xo'p, shishanba kunimiz hammamizga xayrli bo'lsin deb biz videoroliklarni boshladik. Bo'lmasa bittadan like, obuna tugmasini bosib qo'yamiz. To'liq ma'lumotni Usmonjon ukamizdan olamiz. Kelyapsizmi? Charchamay sonlashim, birdan baquvvat. Assalomu alaykum, Yangi vodiy ashaddiy obunachilar, akalar, ukalar. Hammadan yaxshimisizlar? Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turibman. Sizlar uchun biz mehnatni charchamayapmiz. Mollar o'ta go'zallar ekan. 7 bosh, 7 dan biri xizr, xudo xohlasa. Zo'rlar ekan mollar. Gap. Laykni bosib video oxiriga chiqqanda narxlar arzon bo'ladi aka, xudo xohlasa. Gap yo'q. Bo'lmasa Usmonjon Usmonjon aka, yemoq, ichmog'i, dastlabki xizmatlarni aytib qo'ysam. Ichmog'ini bir xil sinab olishadi. Доставка si vodiy bo'ylab бесплатно. Kelish bo'lsa 2 soat yetaveradi. Xudo xohlasa. Xo'p, nasib bo'lsa kelishsa Toshkentga yetkazib beraman. Xo'p, u yog'ini kelishamiz. Hammasini olibsa Samarqandgacha deb qo'ying. Hammasini olsa kelishib biz o'zi 12 ta viloyat qilib beraman aka. 12 ta viloyat. Ha, kelishilsa bo'ldi u. Misol. Gap yo'q. Kelishilsa tamom, yetkazib beraveradi. Lekin mollar bir qator ko'rsating, o'zi polvonlar, ideallar ekan. Obunachilar, серьезно, ya'ni. Yemoq, ichmog'i o'zi aytib turibdi, o'zi qolmabdi ham. Mana mollarni chehrasi ochiq turibdi inshaalloh. Mollar Xo'p, juda go'zal bo'lmasa narsa. Pardaz bermadik aka. Aha. To'g'ri gap. Qozonda bor, cho'mchga chiqadi deydi, to'g'ri gap. Pardazni pulini oxiri chiroq o'tib beramiz. Ha. Pardoz pulg'a, ha? Ha. Endi Mollar sovuq go'zal. suvda yuvib shamollatgandan Shunday. to'g'ri, Boricha o'zi yuvmagan ham yaxshi. Endi bular mana. Birinchisi. Kattadan mujalar bu safar. Korpus qaranglar. Qora pantera. Korpusdan butun ekan, ha? Uzunligi ham uzun. Uzunligi ham uzun, kalla boshi o'ta chiroyli. Tuyoqlari baquvvat, iligi ham baquvvat narsa. To'la narsa. Oldi gazalari ham kelgan narsa. Gap yo'q. Xo'p, bo'ylarni o'lchab qo'ying. Ha, nechtasini ketadi? Ikkitasini aytamiz. Ikkovsini? Ikkita aytib ketamiz. Bo'ldi. Oy, ikkitasi. Orqasini ushlab. Uzun. O'ta uzun narsa. Gap uzun narsa ekan. Realni mana bo'ylari, obunachilar, mana yerdan Balandligi. Buni 20 qo'ying. 3. 123. Bo'ldi. 120 120 plyus. Har doim. Bo'ldi. Birinchisi aka bu. Aha. Orqa korpusi o'ta butun, iligi ham baquvvat. O'ydan kelgan. Bemalol tosh suyaklardan chiqqan mol mana. Xudo xohlasa. Hozirgi mol keng. Bosh qoladi, semirtirib, chiroyli qilib boqsa. Hali kurak chiqarmagan, ha, bu. Kurak chiqarmagan. Hali buzak, hali o'sadi, hali semiradi, Xudo xohlasa. Hozir o'ta chiroyli narsa, xudo xohlasa bu bir. Hop, Maydonda Mickey Mouse bor, oqbosh. Ikkinchisi. Ha, ikkinchisi. O'ta chiroyli narsa. Bu aka ozgina ozginadan yemyalab turgan narsa. Oldin ham kelgan. Badani ham zo'r. Xudo xohlasa. Yo, yelkalari ham, eylari ham kelgan mol. Mol ikkovsi juda par ekan, ha? Ha. Oqbosh Mickey Mouse. Haligi qora pantera. Oyoqlari ham baquvvat. И korpusi ham, bu ham ham butun. Maniki meni ham chiroyli narsa. O'ta qo'lg'on narsa aka bu. Yelkalari tekis, Yelka yaxshi. ustida Hop, ham bo'ylari bir xil ketaveradi. Biri 23 bo'lsa, biri 20 dan olishaveradi, ha? Suyuq qo'y, biri 20 dan olishaveradi aka bo'ydan. Xo'p, suyuq qo'y biri 20 dan. Pullarichi? Puli yengil, narxi aka buni. Narxini- Aka. Narxini Narximi? bitta chiroyli ayting. Haligi Xo'p, narxi- eshitgan inson maza qilsin. Bo'ldi, olishsin, maza qilsin, ha. Ikkovsini bir joyga olsin. Qani? Bu 20 ga, bu 23. Bismillah. Ha, bismillahirrohmanirrohim. Narx mollar yengilroq. Narxini ham yengil qo'yib beraman. Bo'ldi. Hop, bunga aka, hop, 20 million, 21 million desa mol ko'taradi. Hop. Xudo xohlasa arziydi mol, asli. Misol bozor ko'yirgan odamlar bo'lsa, buni 20 milliondan aytsam, og'a odam urinmaydi asli. Bitta Yengil chiroyli bo'lgan qilib. yengil olamiz. Bu Qani? aka 20 million, 21 million emas aka. Bitta dangal gapiring. Mana 19 million olishsin. 19 milliondan. 1 milliondan kam. Kami bor. Voy, mang, shayda o'tib Qarang, o'tib beradigan, chiroyli o'tib bering. 100 ming, 200 ming qilmayman. Dangal gapiring, Bitta bo'ldi. gapiraman. Telefon qilishadi, ozgina xayrga o'tib beraman yana. 10 aka 200 ming kam emas, 500 mingdan kam, 18 million 500 mingdan kami ham bor. Barakasini bersin. Mana obunachilar. 18 million 500 mingdan 18 million 500 mingdan shu mollar ketaveradi. Tanlab olishga ham, Rizq qilib bo'lib ketaveradi. Tanlab olishga ham ketaveradi, ha? U tanlab olishga mol kuchliroqda. 200 ming qo'shib bersinmi? Men marqa. Marqa, dangalga dangal. 18 million 500 mingdan xohlani tanlab olma. Bir joyga olma, o'tib ham beraman. Barakasini bersin obunachilar. 18 million 500 mingdan Xohlasin, buni olsin. Ikkalasidan bittasi ketaveradi. Xudo xohlasa 18 million 500 ming so'mdan kami xayrini qilib beraman, Xudo xohlasa. Gap yo'q. Obunachilar, mana mollar aziz, bu 20 ga, bir 23 xotirjam chiqaveradi. Buni ko'ring. Xudo xohlasa yem tayyor. Shunday bir yemlasangiz ko'taradigan. Ko'taradi inshaalloh. Shunday aka, mayda bir-biridan go'zallar bor aka. Черный пёс turadiganlar aka mana. Oyoqlar odam deydi. Molga bitta качество siga, Yelkalari ham tekis. Yelkalariga. Aka, mana ko'rib tursa o'zi son chiqib bo'lgan o'zi. Mol turishini qarang. Xudo xohlasa o'ta konkret inshaalloh. Old o'ngallarga go'zal o'ta yaxshi narsa. Mol bor. Bu mollar minnatni maqtash shart emas. Bu mol o'zini o'zi maqtaydi. Narxi bilan maqtanish Mana ikkosi o'zini o'zi maqtaydi. Bu bilan Ikkosini? Sherik, ha. Shved. Shved o'zini o'zi maqtaydi. Bu birinchisi. Bu shvedni ham qo'yib orqamizmi? O'ta elli. Oldi qarang. Ammo ikkalasi juda par ekan, ha. O'ta par. Bo'yi 1.18 dan ekan. Mana obunachilar. Bu qarang. Bo'ylari 1.18 dan. O'ta uzun. Narxlarichi, Usmonjon? Bu narxi ham yengil bo'ladi. Qani bitta aytingchi, dangil gapiring. Shved, bitta черный пёс turadi. Ammo ikkalasi rosa par ekan, yerga yaqin yapaloq bo'ladi qillari. Inshaalloh. Bo'ldi, O'zi bo'ldi. uzun, o'ta chiroyli narsa. Orqa ko'rib ham butun buni. Mana obunachilar, molni ko'ringlar uzunligini. Qani Ikkalasini gapiringchi. olsin, mola chakana bo'lmasdan, lekin Qani gapiring. Bo'ldi, bo'yi 1.18 dan. Agar avvalga juplab olaman deysa, juplab olishaveradi. Narigilar bo'yi 2 sant 3 sant endi o'chiroq. Bu 2 sant 3 sant kichkinaroq. Lekin kilaga bo'lsa deyarli tepishib qolaveradi. Bular sal pakanroq polvon. Yerga yaqinroq Lekin yapaloq bo'ladi. bunga 18 ham berishadi emas. Bunga 100 ming emas, 300 mingdan pul o'tib beraman. 18 ming 18 200 ming, ming. 200 mingdan. Xo'p, telefon qilishsa yana kamroq qilib beraman. Hop, Ikkosini. tanlab olishga ham shu ketaveradi Mayli, 18. lavz qilib olasiz. Barakasi bersin. 18 ming, 200 mingdan xolasi buni olsin, xolasi buni olsin. Gap yo'q. Mana mollarga qator ko'rsating. Mollar xudo xohlasa ikkalasi ham arziydi. Mana obunachilar, xudo xohlasa boqib sraz yem bersangiz ko'taradigan joyi, xudo xohlasa. Ikkalasi ham polvon narsa. Mana obunachilar, konkret mana ko'ringlar. Jup. O'ta par ekan Ey, ikkalasi. gapsiz yo'q, qarang. Hop. Şeyda bitta, ikkita, uch, to'rtta. Mana ikkita 18 yarimmi? Aha. Mana 218 ming, 200 ming arzon. Hop. Agar to'rtini bir joyga olsin, Qani degangil gapiringchi. Suyuq buyuqqa 18 ming 400 ga ilinadimi? Ha, Bir 300 joyga ga olsin, 400 300 ga ilinsin. 12 olsam, 12 kichkinaroq narxida. 18 ming 200 dan 200 dan. kamini ham qilaman. To'rttasini olsin. To'rttasini Toshkentga yetkazib ham Yo'q, berasiz. Toshkentga unda o'zi arzon. Ha, labis ketdi, olsin bo'ldi. Ay, gap yo'q mana. 18 ming 200 ming so'm obunachilar yana telefon qilasizlar. Vodiy Toshkentgacha men shu yoqda qilib beraman. Vodiy Lekin bo'ylab- vodiy bo'ylab ko'ngilda kam o'tib beraman. Chiroyli qilib, ha? O'tib beraman. 50 ming 100 ming qilmaymiz. Ya, unaqa bo'lmaydi. Chiroyli o'tib beraman. Gap yo'q. To'rtdan bir joyga olsin. Mana, endi mana Endi mana shved. shved. Uzunligi ham uzun. Shved so'raganlar. Xudo xohlasa. Bu yerda polosalari bor. Oldi buni. Obunachilar, mana xudo xohlasa. Bunisi ham konkretdagi oqboshi. Bu ikkinchisi, bu ikkita aka. Ikkovimi? Biri shved. Biri shved. Oq quloq, oq tumshuq, belda polosasi bor. Mana yeb turgan narsa. Oldinga ham turib, Ha. oldinga xohlasa. chiqib bo'lgan. Bu bir. Aha. Bu Birinchisi. ha, bu ikkinchisi. Ikkinchisi. Bu oqbosh. Oqbosh. So'raganlarga. Obunachilar, molni ko'ring, gaz kuchli mol ekan, ha. Gazi ham, sifati ham kuchli. Xudo Bu aka 1.17 dan 1.15 plyusga olishar. 1.15 dan bering. 1.15 dan olishaverar ekan molni. Mol qarang, korpusini, oyoqlari istagan tuyoq, bo'lgan narsa. Bu bir, O'ta chiroyli ekan mol. bu shved ikki mana. Hop, ikkovsini. Usmonjon. Ko'zini olsin. Turishi qarang, ikkalasi ham bir-biridan go'zal. Xudo xohlasa olgan inson maza qilib baraka topsin inshaalloh. Gapiring. Ular yengil qilib beraman bularni ham. Qani, yengilni eshitaylikchi. Qani, yengil. Bismillah. Bitta gapiraman, xudo xohlasa So'ramaydi qani qilib, ha? maza qilasiz obunachilar sizlar uchun. Qani, bitta Onam eshitaylik. aka nechi pul narx qo'yay? 18 milliondan 18 akalarni qo'ydimmi? Bularga 300 ming o'tib bersam, Dangal gapiring, dangalsiz. tenga gapiraymi? Ha. Men 17 million 500 kamini qilib beraman. Bo'ladimi? 17 million 500 mingdan. Ha. 500 ming 1 milliondan kam qilsachi. 1 milliondan o'tib bersam, unda ko'p 17 million 300 ming bo'ladimi, 200 ming bo'ladimi? 200 ming bo'ladi. Bo'ldi, 17 million 200 ikkosini 34,5 ga. 17 million 200 dami? 250 dan kamini ham qilib berasiz. Men şey deydi, butun ko'ray. 17 milyon 200 mingdan kamroq qilib. Kamini ham qilib berasiz. Bo'ladimi? Tanlab olishga 17 million 200 ga ketaveraman oxir bo'shi. 17 milyon 200danmi? Ha. Unda bo'ldi, yang. Qarindosh obunachilar, sizlar uchun maxsus video bo'ladi, bugun like bosinglar. Chiroyli qil. Sizlar uchun 17 million 200 mingdan tanlab o'rni 17 million 100 dan kamroq. Hey, gap yo'q. Hozir yaqinda men. Endi men sizga yana so'rayman, keyin. Bitta 100 mingini nima qilasiz? Yo'q, unda haligi bo'lib qoladi-da. Mol qarang, mol bermaydi-da menga. Yo'q, o'sha 17 million 200 ga ketaveradi. Qochib tur. Bu molni qarang. Agar arzon bo'lsa arzon, muammo qilaman. Molni sen bu 44 degani. Bunisi undan qo'pol. Bunisi undan qo'pol. 17 million 100 mingdan. Bu qarang. Yana kami bor ha. Obunachilar ikkosi juda paraka. Chakana narsa emas bular, kichkina ya. Men bo'pti, labzingiz. 17 milliondan. Tiniq. Bo'ldi, 17 million bir aka. Tanlab Tanlab olish. 17 million. Hey, barakasini bersin obunachilar. Sizlar uchun bir maxsus video bo'lsin. 17 million so'm ketdi mana obunachi. Sразу telefon qilib Kamini ham beraman, onma. Gap Bo'ldi, yo'q. o'tib beraman. Aka mana. Oxirisi. Oh, boshni o'tachamiz bu yoq. Oy, akasi. Akasi, ha, Oy, obunachilar, turibdi. xudo xohlasa mana. Ana shunday bo'lib qolsa, bu ham xudo xohlasa. Nima deguncha, xudo xohlasa korpuslar, butun oyoqlar qaraganda baquvvat. Bo'ylari bir 10 plus, bir 12 chiqaveradi. Qo'polligi ham zo'r moldi. Bu molni biraz ozgina zoti bor. Kelajagi bor. Hop. Chiroyli narsa. Narxini endi ayting endi Oldin buni. o terisi ham bo'sh, bular akalar. Bo'sh qobding. Bular aka, bular tez o'sadi bular. Xudo xohlasa. Yashi ham yosh, lekin uzunligi ham uzun bo'ladi. Качество si ham kelishgan chiroyli narsa aka. Endi qani? Orqa korpusini bitta ko'rsatib qo'ying. Qani? Uzunga bu bo'lsa qarang. Korpuslari yaxshi butun mol. Butun mol aka, orqa ko'ti ham kuchmas. Qani? Olsinmang. Yengilmi? Bunga bitta gapiraman, xudo xohlasa. So'ramaydi qaqib qo'yasizmi? Uyaldiradi qilaman. Xo'p. Bu olindan 16,5 million desam so'raysiz. Ya endi 1 million o'tib berdingiz narigiga. Bo'ldi, Bunga ham 1 million o'tib beraman. 16 million. Neng? Yana kamini 100 dollar o'tib beraman. 16 million 800 mi? 15 million 800. Adashib 15 qolma. million 800 mi? Qani 100 ya? dollar bo'lsa, meng bo'ldi, gapsiz yo'q. Qani? 100 dollar ham emas. 1,5 million bo'lsa o'tib beraman. 15 million 500 ga kamroq qilib. 15 million 500 ming. Telefon qilsa o'tib ham beraman. Hey, gap yo'q ana. Qilsin, mana aka. Obunachilar 15 million 500 ming so'mga yana kami bor obunachilar. Olsin. Telefon qilsalaring chiroyli qilib o'tib berasiz Umarjon ukamiz. Xudo xohlasa shu narxlarda aytilgan narxda Ha. xudo xohlasa Toshkentgacha yetkazib beramiz. Доставка si gap shu Toshkentga yetkazib Hammasini olsa Hammasini Samarqand. olsa Samarqandgacha aytilgan narxda Vodiy bo'ylab bo'lsa o'tib ham beraman. chiroyli qilib. Barakasi. Barakasi. Duo qilsin, baraka topsin. Mana eshitdilar, kelaverasizlar. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Optinchilar, arzonchilar yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'ida. Agar Rashid aka bitta sensatsiya qilib ketamiz. Ha, Xo'p. 1 2 3 4 5 6 7 ta. 7 ta. 7 tasini tortdim degan odamga Hop. hozir hisob kitob qilsak, misol uni videoda bitta uzib turgan videodan hisob kitob qilamiz. Bo'ldi. Necha puldan ekan Usmonjon endi? Aka mana. Ha, tushdik общий hisob. Hop, 17 million 122 million 900 bo'lyapti. Hop. O'zim chiqqan hozir chiqardim. Chiqqan O'zi narx. asli qaramni. Arzon qilib chiqarib berdim. Bitta qo'limdan kelgancha. Yana. Ha. Hisoblarni ko'rasizlar, mana shu summa chiqadi. Buni bo'lamiz mana 7 ga. Bo'lingan 7 ga. 17 million 557 mingdan. 17 million 550 mingdanmi? Hop. Ming. Yana shu yerda 50 mingdan 400 ming so'm pul o'tib beraman. 350 ming, 400 ming. Hop. Şeydi o'zida 17,5 o'ylab. 17,5 dan bir joyga. Bir joyga olsin. Telefon qilsang gapsiz yana o'tib beraman. Hey, gap yo'q mana. Maza qilsin, bir joyga olsin. Telefon qilib Bir joyga olma mana. 1 2 3 4 5 6 7 ta. Mana shu narsa gapsiz 17,5 million so'mmi? Chiroyli kamini qilib berasiz. 17 million 500 ming obunachilar kami bor narx qo'yildi. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomatinglar, boringlarga shukur.